Mana O'zbekistonda ahvol. O'zbekiston. Cha 60 gradus. Shopirda aytoringlar, bu yerga. Qamab qo'yishgan, chiqarmayapti. Protokolka. Unda tur. Rulda bir kishi o'tir. Kursi yo'q ana qapti. Qachoq qilaman, bo'l, hamma joyim. Qon. Mana qon. Mana O'zbekistonda ahvol. O'zbekiston Respublikasi Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri aeroportidamiz. 1.5 soat bo'ldi ichkari mingan o'tirganmiz samolyotda. Ko'cha 60 gradus. Shopirda aytoringlar, baqqa. Qamab qo'yishgan, chiqarmayapti. Mana kim deysa mazasi qochdi mana. Yana yetmaganiga akkumulyator o'tirib qoldi samolyotda deydi. Qachondir rivojlanamiz biz, qachondir kamimiz to'ladi. 2 soat oldin olib ketdi o'zi mazasi qochib qoldi. Olmuş kirasi ichkari, tashqari ham tushiring. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz vatandoshlar, aziz yurtdoshlar, bormisiz, omonmisiz? Aziz do'stlar, ushbu videorolikka o'z fikringizni kommentariy ostiga yozib qoldirasizga umidaman. Har doim ham aytamiz, like bo'lsin deb. Aziz do'stlar, ushbu videorolikka agar like bo'lsangiz, sizdan Alloh rozi bo'lsin deymiz. Va biz hamisha harakatdamiz, hamisha bir yaxshi-yaxshi videolar chiqarishga, yaxshi xabarlar sizlarga ulashishga. Xabarda yaxshi yomon bo'lmaydi, chunki ko'pchilik insonlar xabarda tezroq chiqishini kutadi va albatta siz bu kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qolsangiz, agar birinchi marta mana shu video chiqqanini birinchilardan bo'lib ko'rasiz va albatta videoga har bir videoga kommentariy yozsangiz, ushbu kommentariyani biz o'qib boramiz. Hozircha esa shu joyiga to'xtalib qolib va video rolikka o'tamiz do'stlar. Qani marhamat, video rolikka o'ting. Mana pacha qitaylagan, bo'l, hamma joyini. Mana polni sindirib ketgan. Mana turbalarda kiyurgan. Mana qon. Mana qon.
Teye karay. Abi kim kızlar mı şimdi? Bırak o şimdi bakır var maddi ya. Hiç kim var? Ağzı yok sen kineyin kırmeti dedin. Kaç kineyin? Sahat da yani. Ne ki? Otta öyle bu iş ne? Tipasi var. Tonca da kime? Karay kamalı otta karay. Uşak o gene geldi. Kimur? Ya süper. Yani ola şeyle sırf sana da çekersin bir yani. Ne de vattay. Bunu kurtarmış mısın? Sen bunu kurtarmış mısın? Bunu mu kurtardın? Bunu mu kurtardın? Evet, sonra oldu. Mamu, pivot yenge mi? Anko. Boş kurdun. Boş kurdun. Bu azamat nasıl mı? Bu popis de meşer ettim buraya.